Assalomu alaykum barcha barchaga. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Yevropa davlatlari o'rtasidagi o'rtacha ish haqqilar to'g'risida gapirib o'tmoqchiman. Qani, boshladik. Bu videomuzda 2-ta yoki 3-ta partga bo'linib ketishi mumkin. Bugungi sanam o'tadigan davlatlarim, ya'ni 27-o'rindan boshlab 1-o'ringa tushamiz. Demak, 27-o'rinda bu Bolgariya davlati o'rtacha ish haqqilari bu 735 yevro hisoblanadi. Keyingi 26-o'rinda bu Ruminiya davlati 880 yevro bilan. 25-o'rinda bu Latviya 890 atigi 10 yevro farq qilar ekan Ruminiya bilan Latviyani o'rtacha ish haqqilari. 24-o'rinda bu 930 yevro bilan Vengriya. 23-o'rinda men yaxshi ko'rgan semli nomerim 23-o'rinda bu Xorvatiya. Xorvatiyada o'rtacha ish haqqi bu 1000 yevroni tashkil etadi. Keyingi o'rinda, ya'ni 22-o'rinda Polsha. Polshada o'rtacha ish haqqi 1050 yevroni tashkil etadi. Xo'p, 21-o'rinda bu Slovakiya davlati bo'lib 1130 yevro o'rtacha ish haqqi deb belgilangan. Keyingi o'rinda Litva. Litvada ham ko'plab hamyurtlarimiz bor. Litvaning hozirgi o'rtacha ish haqqi 1195 yevroni tashkil etadi. 19-o'rinda bu men kutmagan davlat, ya'ni Portugaliya. Portugaliyada o'rtacha ish haqqi bu 1210 yevro ekan. Keyingi o'rin 18-o'rin bu Gretsiya. Gretsiyadagi o'rtacha ish haqqi bu 1280 yevro. 17-o'rinda Estoniya. Estoniyada o'rtacha ish haqqi bu 1300 yevro. Bugungi bizning listimizdagi eng oxirgi davlat bu Sloveniya 16-o'rinda. Sloveniyada o'rtacha ish haqqlari 1350 yevro deb belgilangan. Hozircha shu keyingi videolarimizda 15-o'rindan 1-o'ringacha bo'lgan davlatlarni men sizlarga sanab beraman. Agar qanaqadir savolingiz bo'lsa, meni o'zimga yoki Easy Visa'ni Instagramdan, Telegramdan yozishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha javob beramiz. Bu videoning ikkinchi qismida ko'rishguncha sog' bo'linglar.